Shell yoki Mobil 1? Shell. Castrol yoki Liqui Moly? Liqui Moly. Mannol yoki Valvoline? Valvoline. Total yoki Adinol? Adinol. Ravinol yoki Motul? Motul. Kicks yoki Fosser? Kicks. Petronas yoki Gulf? Petronas. Minho yoki Zik? Minho. Shell yoki Liqui Moly? Shell. Valvoline yoki Adinol? Valvoline. Motul yoki Kicks? Motul. Petronas yoki Minho? Minho. Shell yoki Valvoline? Valvoline. Motul yoki Minho? Minho. Azamxo'ja, endi savolga o'ylab javob bering. Valvoline yoki Minho? Ya men bunga javob bera olmayman, to'g'risi. Qo'yinglar, men qiynasizlar. Aytgancha. Hamma aytilgan moylar Carlandda bor.